Qaynona, garajdamisiz? Ye, shopir kuyov, haydang, haydang. Oling bu Matizchangizni, yili yangi разгон tez deganingiz ertalab bittaga zavod bermayapti-ku bu. Omar ro'zg'or tortaman deb gaz bosaman deyman, ручной ko'taga задний ga uradi faqat. E, siz o'zingizni biling, bilasizmi? Бардачок ingni yop, man gapiryapman. Ishdan балансировка m qochib keladi, dam olaman desam, kapotni ochiq har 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 har. Ja, unchalik emasdir, shopir kuyov. E, kuzovim kulgan bilan motorim yig'layapti mani. Olingda man ketimda Cobaltcham, Gentracham topaman o'zim. Ha, kuyov, парковка qiling, qani gaplashamiz. Ertalab zavod bo'lmaydi ekan. A traktorda ishlagandan keyin zavod bo'lmaydi-da. Ha, yaxshi gaplar bilan qizdiring. 95 demayman, mayli, хотя бы 91 qo'ying. E'tibor bering, 9-sinf baliq qizlarga olgan чехол i bilan yuribdi. E, bu Unaqa emasda, kuyov. Merslarni ko'rsa signal chaladilar. Yana radar. Kuyov, qiziqmang, qiziqmang shu иномарка larga. Ularni benziniga chidamaysiz. Qo'lingizga qarab oyoq uzating. Moshkana bitta. Запчасть bagajingda qisib o'tir. Kuyov, qaynatangiz eshitsa, metaningizga propan quyadi. E, ha, biza turarga bitta payshanba drift showimiz bor edi. Qani, qaytib problema bilan kelmanglar, sovuq suvga мойка qilmanglar. Запчасть lardan ko'p bo'lsa, sizlarni ko'rolmaganlari gulishtini teshilsin. Muhabbatim ishlang yorini yuzidan.